Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari. Makka bug'doy don mahsulotlarini maydalash uchun vakilni dukularimizdan do'konimizda bor. Hozir sizlarga tanishtirib chiqamiz. Nomerlarimiz 97 tili kodi bilan 813-4141 nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Manzilimiz Namangan shahrida joylashgan. Unda biz tanishtirishni boshlaymiz. Bu drabilkalarimiz Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan. Vazifalari don mahsulotlarini maydalab yem holatiga keltirib beradigan drabilkalarimiz bularmiz. Bularmiz vakumli mana makka bug'doyni qopiga solib qo'ysalar, o'z avtomatik so'rib, mettdan o'g'irdan yem holatda chiqarib beradi. Xo'sh, ichlarini ko'rsatib o'tamiz. Kampaligida 2 xil setkalar bor mana. Setkalarning bu mana yirik setkasi, bundan mana mayin setkalar bor, kampalik qo'shib beramiz. 2 xil setkalar bor ha bitta drabilkamizda. Ko'rishlaringiz mumkin pichoqlari. Juda murakkab emas, oddiy, xudo xolasa zavodskoy. Uncha-munchaga buzilmaydigan drabilkamiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Motorlari 2 kilovatt, mis motor qo'yilgan holatda bo'ladi, 220 ga ishlaydi. Undan tashqari mana avtomatgacha qo'yib qo'yilgan holatda bo'ladi. Sifatlari a'lo darajada, mana hozir chiqargan yemlarni ko'rsatib o'tamiz mana. Makka bug'doyda mana mashg'ulotda chiqarib beradi. Bundan ham mayin chiqarsin deganlar uchun bundan ham mayin rossetga qo'ysalaring, albatta un holatida keltirib beradi. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bularimiz narxi 5 million so'm kami bor, kelishtirib qilib beramiz, murojaat qilib aloqaga chiqaverasizlar. Undan keyin mana ikkitasi bitta bo'lgan drabilkalarimizdan ham kelgan. Bu tarafi don mahsulotlarini yem holatda keltirib beradi. Bunisi mana sholi. Tashlasalaring, bu yerdan archima bularmiz, sholini guruch holatiga keltirib beradi. Motorlari 3 kilovatt, mis motor qo'yilgan holatda bo'ladi, 220 ga ishlaydi. Bularimiz ikkita vazifani bajaraveradi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Nomerlarimiz 97 tili kodi bilan 813-4141. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Undan tashqari bizda qishloq xo'jaligi texnikalarini optimum narxlarda xarid qilishlaringiz mumkin.